assalomu alaykum hurmatli talabalar bugun sizlar bilan gidrotexnik inshootlar ishonchligi va xavfsizligi fanidan 5 mavruzani o'tamiz Mavzuimiz guruhli gidrotexnik inshootlarni qurishda ikkita gidrotexnikaviy nazorat gidrotexnika inshootlar xavfsizligi pasayishi bo'yislarining tahlili reja Guruhli gidrotexnik inshootlarni qurishda gidrotexnikaviy nazorat ikkinchi rejamiz gidrotexnik inshootlar xavfsizligi pasayishi sabablarini tahlil qilish guruntli <coughs> gidrotexnik inshootlarni qurishda gidrotexnikavi nazorat nima bu bu guruntli to'g'onlarni ishonchligi va xavfsizlik ishlashini ta'minlash uchun qabul qilinadigan muhim chora tadbirlardan biri bu ularni barpo etish davrida guruntlarni yotqizishni giotexnik nazorat qilishdir bu to'g'onlarni qaysi usul bilan barpo etish xoh u to'g'onlarni yuvma usulida xoh guruntli <coughs> suv ostiga to'kish usulida yoki guruntni quruq gru, joyga to'kish usulida yordamida qurilishdan qat'iy nazar barchasiga bir xil taalluqli hisoblanadi grunt to'g'onlar sifatini nazorat qilish to'g'on tanasiga yotqiziladigan gruntlar fizika mexanikaviy tafsifi qiymatlarini loyihalash davrga davrdagi qabul qilingan qiymatlari bilan mos kelishi ta'minlanganligini tekshirish maqsadida olib boriladi gidrotexnik nazorat ma'lumotlari to'plash va ularni e, tahlil qilish jarayonida to'g'onni barpo etish texnologiyasiga o'zgartirishlar kiritish shuningdek to'g'onni zo'riqishni deformatsiyasi holatini haqiqiy ko'rinishi o'rnatiladigan ayrim hisoblar bajarilishi mumkin bundan tashqari gruntlar fizik mexanikaviy xossalar asosan zichlik statistikasi ehtimolligi e, nazariy asosida to'g'onlarni zo'riqish deformatsiyalari holati va ishonchlik koeffitsientini baholash imkonini beradi va bu o'z navbatida inshootni ekspluatatsiya davrida ishlashni asosli ravishda baholash imkonitini imkoniyatini yaratadi endi gruntli gidrotexnika inshootlarini qurishda gidrotexnikaviy nazorat haqida gaplashdik endi <coughs> bu yerda masalan boshqaruv holatlari degan narsa bor umumiy sabablar degan narsa bor yoki masalan chegaraviy holat degan masalan aytaylik umumiy holatda gidrotexnika holatlarida inshootlarda ro'y beradigan avariya va ijtimoiy ekologik buzilishlarni yuzaga kelish sharoitlarini shartli ravishda beshta sinfga bo'lish mumkin birlamchi birinchisi birlamchi buzilishlar ularga masalan qaralayotgan obyektda ixtiyoriy sabablar tufayli vujudga keladigan ishdan chiqishlar va nosozliklar kiradi bunda obyektning gidrotexnika inshooti elementlari va atrof muhitning boshqa nosozliklar va ishdan chiqish va ishdan chiqishlar ta'siri kiritilmaydi ikkinchisi ikkinchi buzilishlar obyektning gidrotexnik inshootlar elementlari va atrof muhitning boshqa ishdan chiqishlari va nosozliklar natijasida vujudga keladigan gidrotexnika inshootlarining ishdan chiqishlari va nosozliklari uchinchi boshqaruv xatolari boshqarishning noto'g'ri signallari natijasida yoki obyektni gt elementlari va atrof muhitni holatni nazorat va boshqaruv tarmoqlaridagi buzilishlar uzilishlar nuqsonlar tufayli sodir bo'ladigan buzilishlar hisoblanadi to'rtinchisi sabablar tufayli paydo bo'ladigan buzilishlar turli xil ko'rinishdagi manbasi bitta ya'ni umumiy sabab bo'lgan ishdan chiqishlar va nosozliklar beshinchisi chegaraviy holat va degradatsiya ya'ni tanazzul va tanazzul tanazzulga tanazzul yetganlik bilan izohlanadigan buzilishlar gidrotexnika inshootlaridagi va atrof muhitdagi tanazzul jarayonlari rivojlanishi yoki obyekt resurs tugashi bilan bog'liq ishdan chiqish va nosozliklar endi <coughs> bizni masalan gidrotexnika inshootlarni ularni barpo etishdan tortib qurish va ekspluatatsiya davrigacha nima qilish kerak nazorat qilish kerak mana shu nazorat qilayotgan paytda ularda masalan bo'layotgan jarayonlarni qurilayotganda de, loyihadagi tartibda qurilishi kerak loyihada ko'rsatilgan tartibda masalan ekspluatatsiya biz bilamizki ekspluatatsiya davomida ishlatish davrida bu loyihada e, loyihadagi ko'rsatkichlarga amal qilib qurilganmi qurilish davrida hech qanaqangi masalan nosozliklar yo'qmi qanaqadir sifat jihatdan qurilish material to'liq berilganmi <coughs> bu ekspluatatsiya davrida albatta o'zini isbotini topadi va biz uni xavfsizligini ta'minlash maqsadida albatta mana yuqorida aytdik signallar deyapmiz noto'g'ri signallar yoki kechiktirilgan signallar o'z vaqtida berilmagan signallarga bo'lishimiz mumkin demak noto'g'ri berilgan signallar ham masalan no, aytaylik gidrotexnik e, inshoot masalan misol tariqasida to'g'onni oladigan bo'lsak to'g'onda qanaqadir filtratsiya bo'layotgan bo'lsa mana shu filtratsiyada e, filtratsiyani aytaylik e, hajmi tezligi noto'g'ri beriladigan bo'lsa albatta biz qanaqadir befarq qanaqadir keyingi masalan etaplarga tashlab qo'yish natijasida qanaqadir buzilishlarga olib kelishi mumkin albatta bu yerda har bitta elementlarga e'tibor qaratishimiz kerak bugungi sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan ma'lumotlarimiz shundan iborat e'tiborlaringiz uchun rahmat salomat bo'linglar